Hammaga salom bolalar, sizlar bilan man Fakir. Xullas, bugungi videomizga xush kelibsizlar. Bugungi videomizda biz juda ham qiziq video bo'ladi. Xullas, yeb ichgan narsa olib olinglar va videoni oxirigacha tomosha qilinglar, chunki juda ham qiziq bo'ladi. Qani bo'lmasa, let's go. Oh! Oh, нормально. Men kutgan narsa chiqdi. Mana drakon bo'lamiz. Xo'p, bizani maqsad mana bu pastki loya sindirsak, epik narsa beradi va biz o'sha epik narsadan drakonni o'ldiramiz, jigarlar. Xo'sh, qani bo'lmasa bitta sindirib ko'ramiz. Oh, wow, mana bu narsani men bilaman, bundan kalit tushadi. Kelinglar, mana shuni qo'yib qo'yamiz. Spam bo'lib yotib beradi. Xo'sh. Ay, ё-моё. Xo'sh, kelinglar, bir нормальный narsa tushishini xohlayman. U viziri kallasi, ветхая skeleton. No, menimcha kallasi bo'lsa kerak. U bolta. Так, qaranglar. Xo'sh, jigarlar, kanalga obuna bo'lib, videomga like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Sizlar uchun kontent qilyapman, lekin baribir kanalga obuna bo'lmayapsizlar. Ну, videodan qancha obunachi kelsa, shuncha yaxshi va endi videolarni ham oxirigacha ko'rib turish kerak baribir. Ну, kamon o'qi tushmadi. Tushibdi. Kamon o'qi tushibdi. Yo, faqat silk torch ekan. Ha, bunday. Qani, let's go. What the heck? Hozir man Minecraftdan chest plate olishimiz kerak, jigarlar, chest plate. Oh! Oh, нормальный qilich. Так. Mayli. Нормальный bu ham, masalan, bu normal. Xo'sh, o'zimizga endi kerakli narsalarni olib olamiz, kerak emas narsalarni tashlab yuboramiz. Ну, mana shu нормальный. Buni hozir ochsak bo'ladi. Bizga chest plate kerak, chest plate, chest plate qani, chest plate, ё-моё. Panda o. Ё-моё, nima minus taraflari bor ekan lekin borku. Fireball? Ha, yo'q, fireball emas ekan-ku. Ne vohma qilasizlar, jigarlar? Voy. Ha. Yo'q. Ha, mob yo'q. To'xtanglar. Manda mob bor. E? Bu bo'lmas ekan. Ё-моё. Bir hayvonni o'ldirdik. Voy, ё-моё. Xo'sh, mayli. Sorry, jigarim, meni kechiring. Men emas ayb, hamma ayb. Obunachilarda, chunki videomga hali ham like bosmagan. Mana chatda like bossin deb turib ta'zalashdim. Ну, lekin baribir bosib qo'yish, obuna bosib qo'yish жалко emas, to'g'rimi? Bilmadim. Yana xo'sh, kelinglar, biz mana shu yerdan chopamiz. Ya'ni endi sal qotadi, o'sha uchun to'xtanglar. Bizga bu kerak. 15 ta diamond va bu. Demak, Ender Dragonni o'ldirish unchalik muammo bo'lmaydi. Lekin baribir Netherga borish kerak. Creeper miyasi. O, bizga yana kerak. O, elitra. Ey, qanday elitra? Anu ismi nima edi? Fireball, fireball berdi. Anvil unchalik kerak emas. Xo'sh, to'xtanglar, mana shu olovga qarshi damlamani ham bir olsak kerak bo'ladi. Bo'ldi, mana shu olovga qarshi adashmasam. Okey. Xo'sh, bu yerda hech narsa yo'q. Давай, kelinglar, yana ozgina buzamiz. Men kutgan narsa chiqdi, jigarlar. Yo! Density Fire Aspect Unbreaking, voy, zo'r narsalar tushibdi, jigarlar. Endi kanalga obuna bo'lmasanglar bo'lmaydi. Uy, bunchalik cheksiz omadlarimni ishlatib tashlayapman. Кирка. Yaxshi, кирка. Кирка ni ol. O, normal кирка, но qandaydir bir minus taraflari bor ekan mana shu. Shunga hech umuman tushunmadim. Agar mana chest plate qaniydi? Tashaveribman. Yo, what the hell? What the fuck? Xo'sh, faqat mana shundan tushadi. Yo, shton. Lekin bizga undan ham yaxshiroq narsa kerak. Ya'ni ana men kutgan narsa. Ё-моё, lekin kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Endermanni anu tuxumimi, nima deydi? Ender Dragon? What the? Yo, what the fuck? Nima bu? Dragon, ko'rishguncha, ukam. Yo, what the fuck? Nima edi? Dragon. Tushunmayman-da, sizlarga shuncha mehnat qilsa, sizlar kanalga obuna bo'lib, videoga like bosmaysizlar. Iflos tugmachani bosib qo'yish shunchalik qiyinmi? Ё-моё, yana bitta bor ekan. A, yo'q, bu Wither ekan. Ya'ni Witherni hozir o'ldirib ko'ramiz. Darajasini tekshirib ko'ramiz. Bu nima edi? Men buni nazarga olmadim. What the fuck? Ё-моё, Witherdan hozir surish kerak bu yerda. Elitramiz yo'q. Qochish kerak, qochish kerak, qochish kerak, qochish kerak. Hey, yo. No, bro. O'z jonim kam. Ha, bo'ldi, qochdik menimcha. Но, oxirigacha qochish kerak. Mana sizlarga shunaqa qiziq kontent. Ё-моё. E. Ender Dragonni bosh hali Ender Dragon oldiga bormoqchi edim o'zi man. What the hell? Kelinglar, yana ozgina chopamiz. Qilich. Нормальный qilich menimcha. Bu umuman olmayman endi bu Ender Dragon bo'ladimi? Вообще hech qaysini olmayman. Qani, нормальный ekan. Bunday qilib ko'raylik. Looting, mending, sharpness, unbreaking. No, fire aspektmi, nima deydi o'sha. Olov bo'lsa kuchliroq-da u. Op. O, totem. Totem juda yaxshi, bizga kerak emas narsa bu. Ketmon. Ё-моё, ketmon. Ketmon asqotar bizga qachondir. Totem ham berar ekan. Ё-моё, men totem beradi deb kutmagandim lekin. Ana totem qo'limizga taqib olaylik. Har ehtimolga qarshi kerak bo'ladi. Endi bu bilan xayrlashib, mana buni olamiz. O, obsidian tayyor. Temir kerak bo'ladi hali. 9 degan. Mayli. Biz uchun yig'ib olish muammo emas. O'shaning uchun kanalga obuna bo'linglar, lekin juda bir вообще чёткий narsalar chiqyapti. U mana sizlarga вообще чёткий narsa. O'sh oyoq kiyimni kiyib olishimiz kerak. O'sha lekin kech tushyapti. Nima, mayli. Yech bo'ladimi? Ha, yech bo'lar ekan. Ha, mayli. Qanday effektligini ko'rolmadim-ku. Menimcha yaxshi deb umid qilaman. Bizning qornimiz och ekan, o'shanga to'xtanglar, ovqat bor edi. Da, mana. Okey, ovqat yeb olamiz. Xo'sh, так. Mana shuni bo'ldi, tushundim. Butterfly. Ha, yaxshi. No, unchalik sal tushunmayman. No, xafa bo'lmanglar agar zo'rini olmay g'alatini olib qo'ygan bo'lsam ham. Hay. Yo'qol. Ё-моё. Bizga kravat kerak, jigarlarim. Kelinglar, ozgina kravat izlab ko'ramiz. Ya'ni qo'y. Ha, qoch. Qoch. Ё-моё. Ey, yo'q, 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 yo'q. Qochish kerak. Voy. JavaScriptlari вообще ekanda, bo'lmasa, musor ekanda. Ana video chiqmagan sabab men faqat betorchi o'ynadim. Yo'q, to'g'ri. Lekin betor mayli, keyin aytarman. Hozir aytish shart emas-ku. Ah, what the hell? What the hell? Yo'q, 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 yo'q. Kema. Kema bor. Bor. No, sizlarda menimcha qorong'i, no, lekin yoritishga harakat qilaman. Hozir biz afkerlik qilamiz ozgina sizlarga. O, mana topdim. Yaxshi. Bizga hozir fonar kerak, yaxshi. Ana. Yey, temir kerak endi. Temirni hozir men bunga tashladim. Temir chiq. Yo, kerak bo'lganda hech narsa chiqmaydi. Yaxshi, yana svit bor, no, kerak bo'lib qoladi. Oh my gosh. Yo-mayo. Yo, yaxshi. Jigarlar, let's go. Kanalga obuna bo'lamiz. Let's go. Kanalga obuna bo'linglar, jigarlar, iltimos, iltimos. No, 200 taga hech qancha qolmadi. Buni qaranglar, omad. Omad qaranglar. Yo-mayo. Qani? Qani? Bu bizga kerak bo'larmikin degan savol tug'ilyapti. Nima kerak qolar? Hochuga yo'g'ol. Lama. Mana shu kerak edi. Yaxshi, xo'sh. Menimcha, drakonni o'ldirishga boraversak ham bo'ladi. No, просто brenda topilmayapti, lekin mana bu brendalar ham bor ekan. Ha, shularni kiysak ham bo'lar. Yay, let's go! What the heck? Ay, bu umuman kerak. Ay, temir tashlab yubordim-ku. Yo-mayo. Yo-mayo. Elitra qani? Yes, elitra. Menimcha вообще cho'tki bo'lyapti endi. Endi ozgina sizlarda tezlashgan kadr bo'ladi, chunki men narsa qo'shim kerak. Shuncha narsa kovladim-ku, lekin men kutgan narsa umuman chiqmayapti. Oh, what the heck? Nima kerak bo'ladi? Tak, mana o'rniga. O'zi mana shu kerak edi, mayli. O'zi bir stakdan oshiq ekan. Tak, qaranglar. Xo'p, bizga hozir kerak bo'ladigan narsani izlamoqchiman. Topib olsam zo'r bo'lardi. Bu yerlarda lekin unchalik ko'rinmayapti. Davay, yana ozgina qazikamiz. Kelinglar, mana shu qilichni ham bir ko'raylik, mana shu qilich. Cho'tta ko'zimga yaxshi ko'rinyapti. U chest plate, lekin unchalik kerak emas chest plate. Men sizlarga obunachilar nima dedim, qaranglar. Hazillashdim. Yo'q. Boya nimadir bosib yuborganman, o'shandan ko'ringan menimcha. Mayli, uzr. Xo'sh. Qani izlab aytgan. Men kutgan narsa umuman yo'q. Oh, yana oltin olma. Bu yerga olamiz. Mana shu kerakli narsalarni tashlab yuboryapman men. Jig'ilgan oltin olma ekan. Yaxshi, xo'sh, endi biz qaranglar. Bizga hozir kerak bo'ladigan narsa bu. Mana buni ko'proq kerak. Lekin bu kamroq tushyapti. Shuning uchun kelinglar ko'proq joyini qazib olamiz. Bizga maksimal darajada ko'p kerak. Maksimal darajada kerak. Xo'sh. Umuman ko'p kerakda. Lekin chiqmayapti. Nima desam ham, dak. Menimcha уже bizga unchalik ko'p narsa kerak emas. Уже kuchayib. Faqatgina mana shu narsa kerak bo'lyapti. Mana shu har doim sizlarda ham bo'ladimi? Mana shu kerak emas narsa hamma yerda chiqaveradi, kerak bo'lib qolsa umuman chiqmaydi. Ha, mayli, endi qidiramiz, let's go. Nima qilamiz boshqa? Mana cho'chqa ekan, nima ekan debman. Bo'ldi, ana endi ketsak bo'ladi. Lekin hali ham kechmakan. Ha, kech ekan. Mayli, endi ozgina men afikerlik qilaman. No. No, menimcha ertalab tushyapti, o'shaning uchun endi qo'rqmasak ham bo'laveradi. Baribir bizda uncha qo'rqadigan narsalarimiz yo'q. Kelinglar, elitrani qaysi ay qo'limga olsam bo'larkan. Так, mi. Boray. Ke. Oo, bularni ham даже урон ham berar ekan, bularga. Xo'sh, endi qaranglar. Hozir bizga kerak albatta zombi kelyapti. Ke. Yey! Xo'sh, bizga hozir bu kerak. Qayerga qo'ysak, давай bu лопатка ni o'rniga qo'yamiz va bu yerga qarab ketdi. Afsuski, shu joydan videom o'chib qolgan. Shundan keyin men o'lib ketdim va boshdan kuchayib bo'lib, keyin videoni yoqdim. Man nima deydi, o'lib ketdim. Mana bu portalni qidirayotgandim. O'lib ketdim va keyin qayerdan spam, keyin keep inventory yoqmaganim sabab tug'iladigan joydan spam bo'lib, xullas, shunday o'lib ketdik. O'lib ketdim. Keyin endi ozgina cheat ishlatdim, ya'ni birinchisi team set qildim faqat. Ikkinchisi esa ha. Ikkinchisi esa mana portalni qurdim. Juda juda afsusdaman, kechiringlar meni bundan, lekin shunaqa jahlim chiqib ketdi o'zimni. Я, ну, afsusdaman, ну, xullas, ну, xafa bo'lmaysizlar, endi haqqoniy qilmoqchi edim. Keep inventoryni o'chirib, xullas, oxiri parod bo'ldik. Endi xo'sh, mayli, xullas, portalga keldik, endi siqilib o'tirmaymiz. Ну, uzr so'radim, ну, uzrimni qabul qilsanglar, qildinglar, qilmasanglar bilmadim, jigarlar, ну, ha mayli. Aytgancha bizda elitra bor-ku, ё-моё. Xo'sh, biz tepasiga chiqib o'tirmaymiz, наглый drakonni o'zini o'ldirib yuboramiz. Va bu qiyin emas. Bu pachog'alini o'ldirish. Suvni ham tayyorlab qo'ydim. Kel. Voy. Ё-моё. Pachog'ali bu yerga tupuradi. Ana shunday qilib yurasizlarda. Ну, tupurolmaysiz. Nimadir bo'lib video o'tadi. Ну, mana drakonni joni to'lib qolibdi. Kelinglar, mana shuni endi qaytadan o'ldiramiz. Buni kelsak, o'chib qoldi o'zidan o'zi. Xo'sh, qaranglar, bizda totem bor, keyin mana bu narsa bor. Ismi esimdan chiqib qoldi. Qanaqaga uramiz? Qanaqada yo'q, bir xilmikan? Так, bu yerlarda yuramiz. Op. Op. Menimcha, men chiqib ketgan taqdirimda bu ko'proq o'ziga jon deganda joni to'la ekan. Ozgina qoldi, qani. Qaytib kelsam o'ldiraman uka. Unchalik qiyin emas, ну, o'ldirish. Yo'q, ke. Yey deydi. Yey, mana. Yey, xullas, drakonni o'ldirdik, mana, ну, ko'rgan bo'lsanglar, mana drakon minus. Hamma опыт larni olamiz, shuncha tayyorgarchilik. Xullas, agar videom shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz va videom yoqqan bo'lsa, kanalimga obuna va videoga like bosib ketish esdan chiqmasin. Hammaga xayr, sizlar bilan man o'sha Fakir bo'ldim.